Og'ayni, Cobalt'da tuning bor, navoroti bor mashina izlayapmiz, sizga cho'tka sinov kelib qo'ydim jigar. Cobalt 2021-yil ishlab chiqarilgan mashinamiz mexanikada. Mashinamiz ideal holatda, bitta kriloda kraskasi bor, diskalar taqilgan, supportlar qo'yilgan. Bufurlari nima deyapti jigar? Bu mashinamizning diskalari, balonlari yaxshi holatda turibdi. Paroglar qo'yilgan, ko'rgan bo'lsanglar. Ichki salondan ko'rishlar mumkin. Hech narsa qiladigan ishlari yo'q. Bosib o'tgan masofasi 91 ming kilometr. Deflektorlar qo'yilgan. Orqadan ko'rinishda Mercedes песочный stoplar qo'yilgan. Yumushtir stoplar qo'yilgan. Bu mashinamiz narxiga keladigan bo'lsa, $10,300 kelib ustida baraka qilishlar mumkin. Ammo mashina cho'tka holatda turibdi, bir qator ko'rib qo'yinglar.